Barchaga assalomu alaykum. Avvalambor yurtdoshlarimizni Qurbon hayit bayrami bilan samimiy muborakbod etamiz. Bayram munosabati bilan yurtimizda joriy yilning 16, 17, 18 iyun kunlari dam olish kunlari sifatida belgilandi. Mazkur kunlarda Toshkent shahridan Bo'stonliq hamda Parkent tumanlaridagi hordiq chiqarish, dam olish maskanlariga ko'plab fuqarolar tashrif buyurishi turgan gap. Toshkent shahri tomonidan harakatlanib kelish, ya'ni Yangi O'zbekiston yo'li hamda Bo'stonliq olib boruvchi 4R12 avtomobil yo'llari kesishgan, ko'pchilikka Istiqlol nomi bilan tanish bo'lgan chorrahada ayniqsa dam olish kunlarida vaqti-vaqti bilan uzundan-uzun tirbandliklar kuzatilishi deyarli barchamizga ma'lum. Mazkur hududda tirbandliklarni oldini olish, haydovchilarga qulayliklar yaratish maqsadida bir qancha vaqtdan buyon ta'mirlash, qurilish ishlari olib borilib, ushbu yo'llarni qo'shimcha tarmoqlar, tunnellar orqali bog'lash, svetoforlarsiz harakatni tashkil etish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bayram arafasida haydovchilar uchun yaxshi xabar. Qurilish ishlarining birinchi bosqichi yakunlanib, ushbu dam olish kunlarida haydovchilar Toshkent shahri tomonidan Yangi O'zbekiston yo'li bo'ylab harakatlanib kelib, qo'shimcha tarmoq yo'liga o'tib, tunnellar orqali harakatni davom ettirib, Bo'stonliq tumaniga olib boruvchi 4R12 avtomobil yo'liga chiqib olishlari, shuningdek, Bo'stonliq tumanidan qaytishda esa 4R12 avtomobil yo'li bo'ylab harakatlanib kelib, qo'shimcha tarmoq yo'liga o'tib, ushbu tarmoq yo'li orqali Yangi O'zbekiston yo'liga osongina chiqib olishlari mumkin bo'ladi. Yangi tashkil etilgan mazkur tarmoq yo'llarida 2024-yil 16-iyun kuni Qurbon hayit bayrami kunida soat 10:00 dan boshlab transport vositalarining harakatlanishiga ruxsat berilishi rejalashtirilgan. Payqagan bo'lsangiz, mazkur yo'llarda svetoforlarsiz harakat tashkil etilgan bo'lib, asosiy maqsad tirbandliklarning oldini olishdir. Haydovchilar diqqat qiling. Toshkent shahri tomonidan Yangi O'zbekiston yo'li bo'ylab kelishda ham, shuningdek, Bo'stonliq tumani tomonidan 4R12 avtomobil yo'li bo'ylab kelishda ham qo'shimcha tarmoq yo'llariga qo'shilishdan oldin, taxminan 150-200 metr oldin tegishli yo'nalishni ko'rsatuvchi axborot beruvchi ko'rsatkich belgilari o'rnatilgan. Eslatma sifatida aytib o'tamiz. Katta hajmli hamda xavfli yuklarni tashuvchi yuk transport vositalarining haydovchilari yangi tashkil etilgan ushbu qo'shimcha tarmoq yo'llari orqali harakatlanishlari taqiqlanadi. Mazkur yuk transport vositalarining haydovchilari odatdagidek Yangi O'zbekiston yo'li hamda 4R12 avtomobil yo'llari kesishgan Istiqlol chorrahasi orqali harakatni amalga oshirishlari mumkin. Barcha haydovchilardan yangi tashkil etilgan ushbu yo'llarda, shuningdek, dam olish maskanlariga olib boruvchi har qanday yo'llarda tartibga soluvchilarning ishoralariga, yo'l belgilari va chiziqlarining talablariga qat'iy rioya etgan holda harakatlanishlarini so'raymiz. Unutmang, ko'rilayotgan barcha chora-tadbirlar faqatgina harakat qatnashlarining qulayligi uchun xizmat qiladi.